Hicri 1288 yıl Qo'qon. Men Mirzo Anvar hikoyasini marhum otamdan eshitgan edim. Ul vaqtlarda bizning hovlimiz Toshkentning mashhur eski juva mahallasida bo'lib, Mirzo Anvar otamga qo'shni bo'lgan ekan. Qo'qondan bir mirzo ko'chib kelib, falonchining hovlisini ijaraga olganimish degan gap chiqib qoldi deb hikoya qilardi otam. Mahalla ahlidan bir nechamiz mirzo bilan tanish bo'lib oldik. Keyinroq mirzoni ulfatchiligimizga ham olib kela boshladik. Va shunda mirzoning o'z og'zidan Xudoyorxon bilan kechgan mojarosini eshitdik. Taajjublandik va minbat mirzoga ixlosimiz ortdi. Qurbi yetgan kishining bola chaqa qilgani ma'qul taqsir. Bali. Ah.
Xuday farzand versə, qarğan küllərinizdə işinizə yarayır. Məndə heç kim yox. Yaşım 50-dən aşqan. Hazır quvvət var. Bir nərsə tapsa bolar. Bir vaxt gələr. Güc gedər. Şunda məngə kim qaraydı təqsir? Sığcan. Bəlkə ağrı yatıb qalarmən. Bir qaşıq suğa muhtaç bolarmən. Şunda suni menga kim beradi taqsir? O'lim haq. Ajal yetib omonatni olsa, ko'zim yumilsa, bir chekkada o'lib qolganimni kim biladi taqsir? Kişinin bala çakası bolganı da şunday gepler yok mu deyip oylayayım ben de. Doğru gep. Dar hakikat kişi kandı kullagi karşını bilmeyin. Dar hakem etkençe bala çaka bosa biraz kombil toku da. Uylantırıp koyaylık mı sizni? Canından. Taksir. Endi bo'lmaydi. Nega bo'lmaydi? Soqolga qarang. O'lim nihili keladi. Bo'lmagan gap. Siz bizdan yosh ko'rinasiz. Bo'lmagan gap. Ko'ngil qaragan taqsir, ko'ngil. Endi ko'ngil hech narsa ham tilamaydi. Faqat tinchlik tilaydi. Tinchlik qachon bo'ladi o'zi? Unisini bilmaymiz. Muftalaringiz menim arkamdan jo'nab qolgan bo'lsalar kerak. Men siz bilan xayrlashib ko'chaga chiqqanimda do'stingiz Mulla Abdurahmon ularni kutib turgan ekan. Chamasi kunduzgi suhbatning mo'abadi bo'lsa kerak. Qanday suhbatning? Suhbatning emas, g'iybatning. Siz Mulla Abdurahmon domlani ko'rolmay qoldingiz. Masala ko'rolmaslik emas. Uning noloyiq harakatlarida. Do'st ko'rinib dushmanlik ko'chasiga kirishadi. Biz uning chin ko'nglini bilishdan ojizmiz. Har holda bu kalta kesak bizga do'st bo'lmas. Muftalaringiz bizga do'stmi dushmanmi? Balki düşmandırlar. Lekin biz ularga düşman emasmiz. Bəli. Başarda bizim yordamimiz bilan ishliq bo'lgan bir odam. Bizga düşman bo'lgan odamlar bilan ertaga kech ham suhbat bo'lsa, ular bilan og'iz burun o'pishsa, biz unga qanday baho berishimiz kerak? Mulla Abdurahmonning qo'lidan non yemaymiz. Sizga qarshi qattiq quturgan ikkita it bor.
Endi üçüncüsünü o'zingiz keltirganga o'xshaysiz. Men Mulla Abdurahmonni yaxshi kishi deb o'ylaymanmi? O'ylamaysiz. Biroq uni o'ziga yarasha muomala qilmaysiz. Shu bilan ana u muttahamlarni ham haddidan oshirasizlar. Xo'sh, sizningcha ular bilan qanday muomala qilishimiz kerak? Mulla Abdurahmonni ordadan jo'natish kerak. Kichkina imom va xatibligini qilsin. Muftilarga ham qozixonada biror yumush topilib qolar. Yoki ularni ordadan jo'natish oson emas. Oson. Lekin oson ishda lazzat yo'q. Sizning shu gapingiz bilan bir kishi yodimga tushdi. Oti Savarboy. Kasbi bo'zchilik. O'tgan kun ordadan qaytib borsam, shu kishi kutib o'tirgan ekan. Kuygan, pishgan arz qildi. Mulla Abdurahmonning bir do'stidan eshitgan emish. Go'yo Mulla Abdurahmon birovga Mirzo Anvarning tegiga yaqinda suv keladi degan emish. Bu nima degan gap Mirzo? Nega sizning teringizga suv keladi deb so'raydi. Men kuldim. Hozircha tegim quruq. Basharda suv kelsa bo'zchilikni o'rgatasizmi dedim. Imomimiz fisqi fasod. Uni o'rdadan haydaganingiz ma'qul dedi. Sizga yoqadirgan so'zni aytdimmi Sultan aka? Ha, u kishi sizga chin do'st ekan. Men o'z fikrimda yanglishmasman. Bu kalta kessak yutgan chayonni yuragida xudoy bilsin sizga qarshi katta adovat bor. Safar deganingiz yelkasi chiqqan jikkakkina yigit emasmi taqsir? Bale. U menim oshnam bo'ladi. O bilan biz har yili yozda mardikor ishlardik. O'zi obdon yaxshi yigit. Vassalom. Bas Abdurahmonda muftilaringizdan qolishmaydigan katta adovat bor. Shuncha yaxshilikni bilmagan kishi yaxshilik qil, daryoga tashla. Baliq bilmasa xoliq bulur deganlar. Bu shunday Mirza Anvar. Biroq siz o'zingizni dushmandan mudofa qilishingiz kerakmi, yo'qmi? Men nimani dushmandan mudofa qilay? Agar ularning adovati mendan bosh mushlikni olish uchun bo'lsa, marhamat qilsinlar. Hatto o'zim ularga yordam ham beray. To'g'ri. Siz ularning nomussizona harakatlardan qizishasiz, achchiqlanasiz. Menchi. Men ham bir inson. Ko'kdan tushgan farishta emasman. O'z ustimdagi g'ibatlardan, hayvoncha qiliqlardan achchiqlanaman. Biroq ular bilan tenglashish menim uchun kamchilik ko'rinadir. Koshki bu mahluqlar sizni andishangizni bilsa. Basharti muftilarni devondan chiqarsa xalq nima deydi? 5 kun amalga minib 30 yillik mirzolarni qadr qilmadi demaydimi? Tinchgina ketsa-ku mayli. Bilakis. Xon va shoh-ul domlalar vositasida yana kirib qolsa, men nima degan odam bo'laman? Bu holda bir adovat ustiga 100 adovat zamlanishida shubha yo'q.
Boshda men Mulla Abdurahmonni o'rdaga olishda birinchi ko'rishimdanoq undan yaxshilik kutmagan edim. Biroq o'rtada nozik bir kishi vosita bo'ldi. Noiloj qoldim. Mulla Abdurahmon ifloslar qatoriga o'tgan ekan, ishi oson. Jo'natib yuborish qo'limizdan keladi. Biroq uni jo'natish maslahat emas. Avvalo ishga olmaslik kerak edi. Ishga olgandan so'ng 3 oy o'tmasdan jo'natish. Mayli, muftilar qolishsin. Yana bir necha kun sasishsin. Lekin Mulla Abdurahmonni to'xtatmang. Agar shu chuvalchayni bag'ridan o'tsangiz, hamrohlariga katta ibrat ko'rsatgan bo'lasiz. Siz benim do'stimga qattiq tikildingiz. Tikilishga tikildim. Agar loqar shuni jo'natmasangiz, unda men ketaman. Ikkita muftini aftiga qarashga qiynaladim. Endi uchinchi bir iflosni yuziga qarashga toqatim qolmadi. Xo'p. Siz shuni maslahat ko'rsangiz, jo'nataylik. Bali. Sizdan yana bir talab. Ertadan boshlab meni o'z huzuringizga oling. Muftilaringiz ertadan kechgacha g'ibat qilib, maymunlik bilan vaqt kechirmasinlar. Bu ham oson. Ular men yo'l vaqtdan foydalanib, yurak bo'shatar edilar. Endi bundan ham bechoralarni mahrum etmaksiz. Bu qadar zulm. Haqqidan haqilamiz-da, Toyir aka. Toyir aka, choy uchun rahmat. Yo'q, taqsir, taqsir. Uyat bo'ladi, taqsir. Siz bu pulni o'zimga deb o'ylamang. Siz bunga o'tin, magiz, ortib qolsa choy olasiz. Shunday, Toyir aka. Sultonali akam bilan kelganimizda Gulxonni bundan ham katta qilib berasiz. Albatta. Axir sizlar kelsalaringiz hammasi ham o'zimizdan topiladi. Qani, Toyir aka. Iloho amin. Martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin. Hamisha sog' omon bo'ling. Uylaringiz Alloh sizga qator-qator farzandlar ato etsin. Hech qachon yolg'iz bo'lmangiz. Alloh akbar. Biz g'ariblarni yorlaqasangiz, sizni Alloh yorlaqasin, taqsir. Samat? Mirza boshimni tegiga suv ketibdi. Gapini to'g'ri chiqqanini qara ya. Chatav ishtibanda, ablaq. Bitta qo'chqorni boshi ketguncha minglab qo'ylarni boshi kesilarmish. Imom podchang o'rtadan monda bo'pti deb eshitaman. Aytib qo'yg'in. Bore.
Selamun aleyküm, Tahsir. Kale, Tahsir. Seni adın Mamatqul, ha? Ha? Barakalla. Mamatqul, sen bizni Asqarboyni tanıyorsanmı? Ha? Asqar benim ortağımdı. Şu topqacha bilmeysiz ekendi. Barakalla, barakalla. Mamatqul, bu masjidda nima qilib yurgan eding? İmam podchamning hujralarida çay qo'yib berdim. Katta domlalar mehmon bo'lib ketdi. Barakalla. Xo'sh, endi qayoqqa ketyapsan? İmam podchamning uylaridan borib osh qop kelaman de. Qara, buni qara, Mamatqul. Bu tuppa tuzuk dastyor bo'lib qopsan-da. Juda savas. Mamatqul, osh olib kelganingdan keyin yana choy quyib berarsan hali. Ha, quyib beraman. Domla podchalar jo'nag'uncha xizmat qilib turaman. Barakalla. Bu domla podchalaring qachon kelishdi ekan? Dadam azonga chiqqanda kelishibdi-da. Quyib bergan choyimni shu topda ichishyapti. Barakalla. Hoş, ular nima deyishyapti? Hali gapirishganlari yo'qda. Shunaqa degin, Mamatqulchi. Agar mana shu imom podchalarining so'zini yaxshilab tig'nab olgan odam bemalol jannatga kirib ketaveradi-da. Sen ham ularning so'zini tig'nab olasan? Ha, tig'nab olaman. Dadam savob bo'ladi, deyapti. Barakalla, barakalla. Zo'r bo'lakansan-da, Mamatqul. Agar sen ana o'sha imom podchalarining so'zini yaxshilab tig'nab, ular jo'nagandan keyin menga borib so'zlab bersang-chi, naq 10 pul beraman-da, Mamatqul. Chin aytyapsizmi, Safar aka? Yolg'oni yo'q-da, Mamatqul. Mana, qara. Ko'ryapsanmi? Ular jo'nagandan keyin so'zlarini yaxshilab tig'nab, menga borib so'zlab bersang, 10 pulni olib kelaverasan-da, Mamatqul. Tunda sizning oldingizga borgani qo'rqaman-da. Nimadan qo'rqasan? Bizni asqar bo'ylar qo'rqmasa kechasi yuraveradi. Men itdan qo'rqaman-da. Bizda ko'chada it yo'q-ku, tentak. Qara, agar qo'rqsang, ertamadan bor. Hammi? Imom podchalaring
bo'ldi endi bor ketaver desa, xop deganda sekin hech kimga sezdirmay hujradan chiqib darajani tegidan so'zini eshitdi. Xo'pmi? Agar qo'rqsang, ular jo'nagandan keyin bor. Men ishxonada ish to'qib o'tiraman. Bo'ldimi? Tuzuk. 10 pulni olib qaytavorasan da, Mamatqon. Chapaqa. Aleyküm assalom. Barakalla Mamatqul, barakalla. Keldingmi o'g'lim? Sovuq qotdingmi? Hozir. Hozir olov yoqamiz o'choqqa qani. Yur. Yur o'qol o'g'lim. Ke. Qani, yur o'qol. Barakalla, barakalla. Qani, kel o'qol. Kel Mamatqul. Barakalla. O'tir, o'tir. Sovuq qotdingmi? Qani, olovga sin, olovga. Barakalla, barakalla. Boyadan beri Mamatqul keladi deb 10 pulni saqlab o'tiribman-da. Barakalla o'g'lim. Xo'sh, ularni jo'natib keldingmi o'g'lim Mamatqul? Balli, balli, balli. Yonlarga yana boshqa kishi ham keldimi? Yo'q. Imom pochchang senga ketaver demapti-da. Men tag'in ikki qayta choy quyib berdim-ku, men ketsam ularga kim choy quyib berardi? Men çayını koyup gapını tığınap öldürdüm. Belli, belli. Yigit degenin ana şimdi bolsun de. Biz de asqar boyları hem yigit de. Asqar boy uxlab qolgan mı deyim ben? Uxlab qolgan, uxlab qolgan. İsin, isin, ola gelsin. Hoş, Mamatqul Oxon. Kitob, kitob sözünü aytishmadi de. Ha, katta domlam qurg'ondagi ijjani o'qigan edi. Men sen o'qib ola olmadingmi? Attay, attay. Mayli, mayli. O'qib olganingni aytaver. Kitob so'zi bo'lmasa ham chaqani beraverasizmi? Safar aka? Beraveraman de, Mamatqul, beraveraman. Mana, ko'ryapsanmi? Mana. Ana shundan olovi seniki. Imom pochcham o'zi o'rdag'a Mirzobosh bo'lgan ekanda. O'sha xat bitadigan joyda mulla emas bir kishi katta bo'lib qolgan ekan. O'sha xat bitadigan joyda mulla emas bir kishi imom pochchamni xat bitishga tozasi ekan deb mirzoxonadan chiqargan ekanda. Ali Mirzo degan kishi imom pochchamni o'sha mulla emas xoma kishiga yomonlabdi. Kimga yomonlabdi? O'sha mulla emas xoma kishiga yomonlabdi de. Shundan keyin imom pochchamni chiqaribdi. Endi katta domlalarni ham o'rtadan chiqarsam deb yurgan ekan. O'zi juda yomon kishi ekan-da. Katta domlamlar buni nima qilamiz endi deb imom pochchamni oldiga kelishgan ekan-da. Chaqangi siqa emasmi Safar aka? Oh, Mamatqul, mana, mana o'zing ko'r. Mana. Qani, qo'lingni och. Mana 1 2 3 4 5. Qani? Muhri butun ekan. Bir pulga 10 paysa xolva berarmikan Safar aka? Nega bermasin? Albatta beradi. Albatta beradi. Osh. Shunday qilib chaqani cho'ntagingga solib qo'y.
Bolganini sözde bolganından keyin olasan. Şunday qilib bu katta domlalar kengashga kelgan ekanlar degan. Ha, chaqamni belbog'imga tuksam tushib qolmasmikan? Cho'ntagingga solib qo'y. Mendan keyin olganingda qo'shib tugarsan. Oyog'im o'sib qolgan. Olovga tut, olovga. Yaxshiroq cho'nqayib o'tirma. Hozir tuzalib qolasan. Igna sanchiyapti. Hozir o'tib ketadi, marhamat qil. Yaqinroq olovga yasin. A, shundaymi? Ham ashundaqa bo'ladimi? Safar aka? Shunaqa, shunaqa. Hozir o'tib ketadi, tuzalasan. Katta domlam soqolini tutamlab o'shani yandi. Tuzoqqa tushar dedi. Aha. İmam pochcham o'ylab o'ltirdi. Xo'sh, xo'sh. Undan keyin oyog'im sanchiyapti-ku, Safar aka. Parvo qilma. Hozir tuzalasan. Xo'sh. Undan keyin sizlarga ma'qul bo'lsa bir gap xotirimga keladi dedi. O'sha ko'klam chiqsa uylanadi dedi. O'sha? Kim o'sha? O'shada mulla emas, singli taloqda. O'zingiz ham so'rayveraydi ekansiz-da. Oladigan xotini chiroyli yo'q deb eshitaman dedi. Bu ham bir gapda shu qizni xonga to'g'irlasak bo'ladimikan dedi. Ma'qul deyishdi katta domlamlar. Hay hay deyishdi, buning davosi gulchin bo'ladi deyishdi. Gulchin bo'ladi deyishdi? Men yaxshi payqamadim-da, davosi gulchin bo'ladi deyishdi. Xo'sh, keyin? Shu bo'ldi. Bari. Bari shu. Men tashqariga choy quyg'ani chiqqanimda gap tig'namadim-da. Ma'qul, ma'qul. Xo'sh, keyin ular ketdilarmi? Ketdilar. Imom pochcham endi uyinga bor dedi. Menga chaqamni bersangiz qo'shib tugardim. Juda yaxshi, juda yaxshi, Mahmat qol. Balli, mana, mana. O, Mahmat bo'ling. Dana, qo'lingni och. Mana. 2 3 4 5. Barakalla. Barakalla, Mahmat qol. Bu so'zlarni har kimga so'zlab yurma, tuzingmi? Ondan keyin mendan 10 pul olganingni hech kimga aytma. Tushunmi? Domla pochchalaringning so'zi hammasi savobsiz gaplar ekan. Uyingga yolg'iz ketganini qo'rqmaysanmi? Barakalla. Barakalla, bora qol. Chop. Barakalla, Mamat qol. Balla. Taqsir, mirzam ko'rinmaydilar. Ha, mirzo Anvar zarur yumush bilan qo'shnilardan birinikiga chiqib ketib edi. Hali zamon kelib qolar. Mirzoda qanday yumushingiz bor? Yumushku yo'q taqsir. Biz bir xolis duogoy odam. Mirzani bir ziyorat qilay deb kelgan edim. Baraka topkir. Mirzam odamjonda, odamjon. Bizdek faqirlar bilan ham og'ayni, sizlar bilan ham shunday. Barchaga barobar. Shunday. Shunday. Mirzo Anvar barchaga barobar yigit. Nima kasb qilasiz?
Buzçılık tahsır. Lekin Mirzam, sen buzçısan de bizden hazar kılmaydı. Biz şunisiga adoda tahsır. Bo'lmasam, guzarimizning oqsoqoli ham ikki og'iz gapimizga quloq solsin-chi. Nafsan bir gap yaxshida taqsir. To'g'ri aytasiz. Ismingiz nima? Taqsir. Biz bir devorni kavagida yotgan odamda. O'zimiz kim u, ismimiz nima bo'lardi, taqsir? Ismingizni aytsangiz, balki men tanirdim. Agar siz bo'zchi bo'lsangiz, o'tgan hafta Mirzoga bir so'z aytgan emasmisiz? Aytgan bo'lsam aytgandirman. Nega desangiz, taqsir, qo'l bo'shaganda Mirzamni ziyoratlariga kelib turaman-da. Siz Mulla Abdurahmonning qavmlaridan emasmisiz? Xudda, taqsir, xudda. Yanglishmasam, ismingiz Safarboy chiqar. Bu Mirzam aytgan ekanlar-da. Siz o'zingizni past turasiz, holbuki sizni o'rdaning Mirza boshisi, shaharning qo'r boshi, daq boshisi taniydi. Tavba qilibman, taqsir. Tavba qilibman. Men o'z qadrimni bilmay yurgan ekanman-da, taqsir. Xo'sh, domlangiz Mulla Abdurahmonni kayfiyatlari nechuk? Yuribdi labi kezarib. Shunchalik holing bor ekan, duminga nima hojat bor edi qumg'on bog'lashdi deb kulaman, taqsir. Egri to'nkaga egri to'qmoq. Mirzam xo'p yaxshi ish qilganlarda, taqsir. Shunday. Kishilarga endi nimadir ekan, balki qulog'ingizga chalingandir. Yo, bu to'g'ridagi so'zini-ku eshitganim yo'q-ku. Endi o'zi yomon odamda taqsir. Ilgari xolisanillo dushman bo'lsa, endi alamzada bo'ldi-da taqsir. Mirzo Anvar bilan bizning oramizda hech qanday yashirin gap bo'lmaydi. O'sha alamzada nima qilmoqchi? Alamzadami? O'rtada turadigan bo'lsangiz, ana u katta go'zim muftilaringiz bor-ku? Bor. Ozgina pul bersangiz, harom bo'lgan eshakni halolligiga fatvo beruvchi muftilar. Xo'sh. Gaplaringiz ham qiziq ekan, taqsir. O'sha muftilaringizdan ikkitasi o'tgan kuni domlamizning hujrasida mehmon bo'lishdi. Xo'sh. Men o'sha yerda yurgan haligi shukr so'pini bizim Ma'matqul bilan teng o'rtog'i bor. O'shani uchratib qoldim. Bu domla pochchalar nima to'g'risida gaplashyapti ekan? O'shalarni bilib kelsang, 10 pul beraman deb va'da qildim, taqsir. Ularning gaplarini hammasini eshitishni. Haligi bola gapimga chippashin ko'ndi qo'ydi, taqsir. Eshitib olib, so'ng uyg'a borib mendan 10 pulni olib, hamma gapni gapirib berdi. Bolani gapi ko'p tutal keldi, taqsir. Chamasi Mirzam bir qizga uylanmoqchi ekanda. Qo'yingki, qizi qurg'ur chiroyli bo'lsa, shu qizni xonga oldirmoqchi bo'lganlarda. Kishiga alam qilgandan keyin har bir kurakni bemalol. Kutilmagan gap. Xo'sh, so'zlay beringchi. Xullas, bolani gapi shu, taqsir. Aha, yana bir gap. Ular shuni muvofiq ko'rganlaridan keyin buning davosi gulchin bo'ladi deb aytgan emishlar. Men bolani bu gapiga harchan tushunolmadim. Bola yanglishganmi? Yo, mullalarning ichida shunday tortishish ham bo'ladimi? Men endi avom bir odamman-da, taqsir. Ular bu maslahatni qaysi kun qilgan edilar? O'tgan kuni, taqsir. Demak, oradan kecha
payşam bo'ldi-kim. Bale, bale. Rahmat sizga Safar bo'y aka. Siz Mirzo Anvarning obro'siga to'qinmoqchi bo'lgan bir yomonlikni xabarini oldindan olib kelgansiz. Bu xabarni hozircha Mirzo Anvarga bildirmasligingizni, bu sirni ikkimizni oramizdagina qolishini so'rayman. Bu xabar bilan Mirzo'ni ortiqcha tashvishga solgan bo'lamiz. Men hozir shu gap orqasidan bir joyga boraman. Boya siz aytgan davosi gulchin degan so'zdagi gulchin so'zini bola yanglish anglagan. Ular davosi gulchan deganlar. Gulchan bir xotinning ismi bo'lib, bu xotin xonga chiroyli qizlar topib berguvchi haram dallasidir. Ular o'zlarining iflos niyatlariga shu xotin orqaliq yetmakchi, shu vositada Mirzo Anvardan o'ch olmakchi bo'lganlar. Bosong'arlari, men hozir fursatni qochirmay o'sha xotinning oldiga borishim kerak. So'zlarimni tushungan chiqarsiz Safarboy aka. Tushundim, sadag'an ketay. Tushundim. Gap shunday bo'lsin. Ish bartaraf bo'lguncha Mirzo Anvarga bu to'g'rida og'iz ocha ko'rmang, jon aka. Xo'p. Meni so'rasa, bir kishi kelib chaqirib ketdi deyirsiz. Qan. Taqsir. Meni ham siz bilan birga ketaversam. Yo'q, yo'q. Siz o'ltiring. Mening daragimni aytib, uni xotirjam qilasiz. Xo'p. Xo'p, taqsir. Yo'lakda ayol kishi ko'rmadi. Harakatchi. Assalomu alaykum. Nasibbekning hovlilari shu emasmi otam qiz? Yo'q. Biz Nasibbekning qo'shnisimiz. Shurim qursin. Men adashib sizlarni ovora qilibman. Ha, kezi kelganda bilib qo'yganing aybi yo'q. Bu kimning hovlisi? Solih Maxtumning. Thank you.
Thank you.